Assalomu alaykum, hammaga yaxshimi, sog' salomatmi? Mana biz ishni tugatdik, mana shu yerda kallik qilyapmiz, kamin yopib qo'yapmiz, kamin. Mana shu yerda, mana bu yerda ham nasib bo'lsa shuni olib boshqatdan joyiga qo'yamiz. Ishimiz yaxshi hozircha, yomon emas. Olib berib turibdanmasin. Mana shu yerda ishlayapmiz. Mana shu yerda ishimiz og'iri yo'q, ishimiz normal.